tabiatdagi ahamiyati va uning tirik organizmga ta'siri degan mavzu bilan tanishib o'tamiz mavruzachi ekologiya va geografiya kafedrasi o'qituvchisi azizova hamida rahimovna atmosferaning tuzilishi va tarkibi yer turasini o'rab o'lgan havo qatlami atmosfera deyiladi atmosferaning yuqori chegarasi deb shartli ravishda yerning tortish kuchi bilan uning aylanishi evaziga markazdan indilish kuchi muvfiqlashgan joyi qabul qilingan Bu sahada atmosfer ablan yerinin öz araba olan ar şey yok oladı. Ada, yer yüzü de hava kabuğu bölmeganda, kunduzu plus 100 grad sersi, keç kuru minus 100 grad sersi harorat bölmeyi belare edin. Atmosferanın yukarı çeğenisi tahminan 2000 km gacı balandık da bölüp, atmosferi hmm. bir neçak katlamlardan iborat. Uh, onun en kuyu uh, çeğarası bu troposfera kısmı bölüp cöylaşkanı. atmosferaning eng pastki qismi troposfera deb atalib havo massasining dan 8 dan ortiq qismini o'z ichiga oladi bu qatlamda balandlikni har bir kilometrga ortishi bilan harorat o'rtacha minus olti gradus selsiyga pasayab boradi Troposferaning qalinligi qalinliklar sakkiz km bo'lib ekvatorda o'n km o'n tashkil etadi zichligi esa yerdan baland ko'tarilgan saria sari kamayib boradi traofei yuqori chegarasid stratosferaning o'tish qismida harorat aksincha sovuq minus ellik gradus selsiydan sakson gradus selsiyagacha yetadi stratosferada yerdan yigirma besh kilometr balandlikgacha harroq o'zgarmay Stratosfera bo'ylab quyoshning nurlari ta'sirida ozon qatlami hosil bo'ladi uning eng ko'p konsentratsiyasi yer yuzidan 20 yigirma ikki kilometr balandlikda kuzatiladi ozon yer sathining yuqori kengliklarida ko'p o'rta va quyi kengliklarda ham kuzatiladi uning miqdori faslga qarab ham o'zgarib turadi bahorda ko'payadi kuzda esa kamayadi yerdan 55 besh kilometr balandlikkacha harorat ortib 0 gradusga yetadi tratosferadan so'ng mezosfera qatlami joylashgan bo'lib uning yerdan balandligi sakson besh kilometrgacha boradi bu qavatda harorat asta sekin pasayib sakson besh to'qson besh kilometr balandlikda minus yuz minus bir yuz gradus bir yuz o'ttiz gradus selsiga yetadi bu qavatdan yuqorida ionosfera yoki termosfera qavati joylashgan atmosferaning iloslanishi atmosferaning ifloslanishi deb bir so'z bilan aytganda havo tarkibiga begona moddalar va qo'shimchalarni me'yordan ortiq to'planishga aytiladi havoning ifloslanishi tabi yok tabiiy yoki sun'iy bo'lishi mumkin tabiiy ifloslanish atmosferada doimo ma'lum miqdorda changlar bo'ladi u tabiatda sodir bo'ladigan tabiiy hodisalar natijasida hosil bo'ladi bunday changlarni uch turga mineral organik va koinot changlariga ajratish mumkin tog jinslarning yeg'ilishi va nurashi, bo'lqonlarning otilishi koqay va o'rmonlarga o't ketishi dengiz suvlarining parlanib havoga tuzga aylanishi mineral changlar hosil bo'lishiga sabab bo'ladi organik changlar havoda yashovchi aro organizmlar bakteriyalar sporalar o'simlik urug'lari o'simlik va hayvonlarning chirindi va chiqindilari hisobiga hosil bo'ladi koinot changlari meteoritlarning atmosferadan o'tish vaqtida yongan qoldiqlaridir antropogen ifloslanish asosan transport vositalarida sanoat korxonalarida va energiya ishlab chiqaruvchi tarmoqlarda organik yoqilg'ilardan foydalanish natijasida e hosil bo'ladigan chiqindilar va ajratmalarning havo yuzasiga tushishi oqibatida sodir bo'ladi Atmos atmosfera havosining ifloslanish muammosi butun insoniyatni tashvishga solmoqda bu muammo ayniqsa sanoati rivojlangan mamlakatlarda eng o'tkir muammolardan biri bo'lib turibdi atmosfera havosining ifloslanishidan insonlarga yetkazilayotgan zarar sanoat va maishiy chiqindilarni ochiq suv havzalariga tashlashda yetkaziladigan zarardan kam emas atmosferada kechadigan fizik kimyoviy jarayonlar issiqxona efeki hodisasi bir qator mikrogazlar yerning issiqlik muvozanati o'zgarishida muhim rol o'ynaydi va yer yuzida asta sekin haroratni oshib borlishini xarakterlovchi issiqxona effekti deb ataluvchi hodisani sodir qiladi bu hodisani sodir bo'lishiga asosiy o'rinni egalovchi gazlar yorug'lik nurlarini o'zidan o'tkazib yuborsada infraqizil nurlarni yutib qoladi quyosh nuri atmosfera orqali o'tib yerning yuzi qatlamini istadi va yer yuzidan issiqlik hamda infraqizil nurlarni qaytaradi Akmasını neden ki istikrara etkilenen bazı konularda mutluluk, özgürlük meseleleri neden jasadda yerini istikrarik bir Eğer bu alanın konsantrasyonu salıtar ki bıga şu zamanlarda her öğle dengesizliklerin istikrarı sağlanabilir. O zaman kavaptanın niye varmış? O zaman uning yemirilishi yuqori tovushli samolyotlar tashlaydigan azot oksidlar bilan bog'liq degan fikrni ilgari surganlar ammo bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yilga kelib ozon ekrandagi tuniklar sun'iy kimyoviy birikmalar ftor xlor uglerodlar ta'siri natijasida ekanligi aniqlandi bu gazlar parfmer sanoatida sovutgich qurilmalari konditsionerlar o o'chirish vositalari ishlab chiqarishda keng ishlatiladi Yer yüzünün her konuda regionda atmosfere kadar taşlanan gel ton, hua, ugleva, bütün atmosfere böyle tarhaladı. Ve Antarktida -ta, üstü de özgü hos, malum bir çekeralarla kutup durdur, yakışar. Bu kolat yoku kozonu esnatı, bütün kış davranı pasırları davranı da havlu masasının almaşını, almaşını sobır ba, o Bak, ozonu yemrişge, hiç kandayı tüspanlık kılmaydı. ozon qavatining yemilishi muammosini hal etish maqsadida 1965 yilda ozon qavatini muhofaza qilish to'g'risidagi vena konvensiyasi imzolangan bir yilda Montreal konferensiyasi bo'lib unda 56 davlatning vakillari qatnashgan konferensiyada ozon qaatlarning yemirilishiga olib keluvchi zararli prionlarni ishlab chiqarishda 50% ga kamaytirish ularni xavfsiz moddalar bilan almashtirish qo'lashni taqiqlash uning o'rniga boshqa ekologik jihatdan toza gazlardan foydalanish kabi qator masalalar ko'rib chiqildi va bayonnoma imzolandi <laughs> <laughs> fotokimyoviy snoq snoq so'zi birinchi marta bir ming to'qqiz yuz beshinchi yilda ishlatilgan bo'lib uni ingliz tilidan tarjimasi tutun ma'nosini bildiradi Sanat kohunalarında transfer <laughs>, bostalardan azırak çıkayırken gazlar payı havunun ağırlaşır, Havuda güde yaman kölansa his payda oğuyla. Onun muhtarı kanca köy görse, odan özünü şünce yaman his kalak. Bu da kodisa, Grinch Mart'ta London'da kızatılganlığı sabahlı, onu London Smoggy'de atalganlığı. kuzatishlar shuni ko'rsatadiki london smogning hosil bo'lishida so 2 gazi asosiy rol o'ynaydi smok vaqtida uning atmosferadagi konsentratsiyasi 5 mm millimetrdan or bo'lgan ortiq bo'lgan vaqtda demak bunday ko'rinib turibdiki qayerda oltin uurga bu yo'qilg'ilar ishlatilsa o'sha joyda smog hodisasi hosil bo'lishi ortadi Smog, kasır bir sebeplerin öğrenmiş neticesi şunlar narsa malum böyle ki yılının ıslık günlerinde ve kızın dastatki oylarında London sınavdan smogdan kıladigen boşluğa her kıl sınavlar kasır bir işini mümkün. Bunda smog, birinci martta akşun Los Angeles şartlı tepasıda kuzatılganlığı sebebi onu Los Angeles smog edip atıları. Bunda ise yoz mor tasarıda yüz derganiği malum bölgenler kendi bunda fotokimyavi smog diye nöleriyor. Fotokimyavi davada havanın rengi kök sarı rengi kırada, havanın hidro falan sarılıp olan bak görünüşü keskin mi başladı? Fotokimyavi smog şarayıda da kişilerin hiç sezmiş bak görüş azolardan siyoklik acıralı çıkışı tezlaşadı. Yukarı nafas organlarının faaliyeti buzuladı, agar odamda doimiy davom etadigan bronxial astma va bronxit kasalligi bo'lsa ularning bugungi kunda se, juda sezgir bo'lib deyarli de doimo fotokimyovismoq davrida takrorlanadi ko'pincha uy hayvonlari it mushuklarning o'limiga sababchi bo'ladi o'simliklar zararlanib dastlab barglarida suv to'planishi tufayli shishadi so'ngra hovjirab quriydi kisinov imoratlarga ham salbiy ta'sir ko'rsatadi ularning temir beton konstruksiyasi qismlari yemriladi bo'yalgan joylaridagi bo'yoqlar yoriladi rezina va sintetik materiallar chiqadi transport qatnovi qiyinlashadi bunda o'z o'zidan shunday savol tug'iladiki xo'sh fotokimoviy sinovning hosil bo'lishidagi asosiy rolni nima o'ynaydi kimyogarlar mediklar bu boshqa mutaxassislar kutmaganda fookimyoviy smokning kelib chiqishida asosiy rolni ilgaridan o'zining davolanish xossalari bilan mashhur bo'lgan sog'liqni saqlash va boshqa davolash muassasalarida foydalanib kelingan ozon bo'lib chiqdi ozonning zararli xossasiga ega bo'lib qolishini sababi shundaki uning konsentratsiyasi fotokimyoviy smoknin hosil bo'lishiga odatdagidan bir necha marta ortishidir kislotali yomg'irlar atmosferani oltingugurt va azot gazlari bilan ifloslanish bilan bog'liq holda yog'inlarning kislotaga aylanishi namoyon bo'ladi bunday hodisa odatda atmosferaga oltin gugurt va azot gazlari chiqadigan yirik sanoat korxonalari osmonida sodir bo'ladi va bulutlar yordamida harakatlanib boshqa hududlarga ham yog'ishi mumkin masalan germaniya Brita va britaniya hududlarida joylashgan korxonalardan tarqalgan azob va oltinyugir gazlari havoga chiqib undagi suv bulari birikib kislotali yomg'irni hosil qiladi va bu hudud uchun asosiy hisoblangan g'arbiy shimoliy yo'nalishiga tushib skandinaviya baltika va rossiyaning shimoliy g'arbi qismining katta hududlariga borib yog'iladi kislotali yomg'irlar ayniqsa modon tarkibli tuproqlar tuproqlar uchun juda xavfli chunki bundan yomg'irlar tuproqdagi moddalar almashinuvini buzadi tuproq tarkibidagi og'ir metallarni yuvadi o'zbekistonda atmosferaning ifloslanishi va uning oldini olish muammolari o'zbekiston respublikasida atmosfera havosining ifloslanishi asosiy ekologik muammolardan biri hisoblanadi shaharlarning asosan tog' oldi va tog' oraliq botiqlarida joylashganligi iqlimning issiq va quruqligiga o'zbekistonda atmosfera havosi ifloslanish darajasining nisbatan yuqori bo'lishiga olib kelai kelgan o'zbekistonda atmosfera havosi ayniqsa aholi transpor va sanoat sanoat va transport e, yuqori darajada to'plangan toshkent va farg'ona iqtisodiy rayonlarida kuchli ifloslangan atmosferaning ifloslanishi aholining salomatligi o'simliklarning holati va hosildorligi binolar metal konstruksiyalar tarixiy obidalar va boshqalarga salbiy ta'sir ko'rsatadi respublikadagi sanoat korxonalari tomonidan atmosferaga har yili bir yuz ellikdan ortiq ifloslovchi birikmalar chiqariladi asosiylari oltin ugurt qo qoysha oksidaai mulivodorodlar va qattiq birikmalar hisoblanadi uchuvchan organik birikmalarni kamaytirish ahamiyatga ega atmosferaga chiqariladigan birikmalarning to'qson foizga yaqini asosiy ekologik ifroz ishlab chiqarish joylashgan toshkent qashqadaryo farg'ona buxoro navoiy va sirdaryo viloyatlarining korxonalari sizga to'g'ri keladi am atmosferani ifloslavchi energetika o'ttiz to'rtu o'ndan газ, foizni neft neft gaz sanoati на bir o'ndan to'qqiz foizni metallurgiya o'n olti yarim foizni qurilish industriyasi esa uch o'ndan sakkiz foizni kommunal xizmat uch o'ndan uchu o'ndan boshqa korxonalar hissasi yettiyu o'ndan to'rt foizdan oshmaydi <coughs> respublikadagi asosiy sanoat tarmoqlarida zarurli birikmalarni ushlab qolish va zararsizlantirish talab darajasida emas korxonalarda chang gaz tozalash qurilmalari bilan ta'minlangannig sakson besh foizni tashkil qiladi va ularning ishi samaradorligi yetmish u sakson olti foiz bo'lib qurilmalarnin yetmish foizi eskirgan va yaxshi ishlamaydi korxonalar uchun havoni belgilangan miqdordan ortiqcha ifloslanganlik hollarida to'lov va jarimalar belgilangan sanoatda atmosferani ifloslanishini kamaytirish uchun yangi tozalash qurilmalarini ishga tushirish va samaradorligini oshirish kam chiqili va chiqindisiz texnologiyalarni joriy etish zararli korxonalarni chetga chiqarish va boshqa tadbirlarni amalga oshirish zarurdir aregat holatiga ko'ra atmosferani iloflovchibmalar to'rt gurga bo'lishi mumkin qattiq suyuq gaz va aralash birikmalar havoni ifloslovchi asosiy modda va birikmalarga aerozolar qattiq zarrachalar chang qurum azot oksidlari uglerod uglerod oksidlari oltinugur oksidlari xlor xlor uglevodlar, metal oksidlari va boshqalar kiradi atmosferaga o'n minglab modda va birikmalar chiqarilgan bo'lib ularning o'zaro birikib hosil qilgan aralashmalari to'la o'rganilmagan bunday noma'lum birikmalarning tirik zotlarga shu jumladan inson sog'ligiga ta'siri aniq baholangan emas atmosferaning kimyoviy fizik akustik issiqlik elektromagnit ifloslanishi yirik shaharlar va sanoat rayonlariga juda yuqori darajada yetgan atmosferaning eng xavfli ifloslanishi bu radioaktiv ifloslanishdir radiaktiv ifloslanishning asosiy manbalari yadro qolining sinovlari atom elektrostansiyalardagi halokatlar hisoblanadi radioaktiv ifloslanish rak va boshqa kasalliklarning ortishiga olib keladi ham uning kuchli ifloslanishi inson sog'ligiga barcha jonzotlarga salbiy ta'sir ko'rsatadi shaharlar va sanoat rayonlarida kishilar o'rtasida asab yurak qotomir surunqali bronxit enfizema e, nafas qilishi o'pkarak kasalliklarining ko'payishi kuzatiladi ko'z kasalligi va bolalar kasalliklarining ortishi qayd qilingan shahar havosida sanoat korxonalari va avtotransport chiqindilarida konsrogen moddalar bo'lib benzin perin aromatik uglevodorodlar ularning surunkali natijasida rak kasalliklari keskin ko'payib ketgan avtotransportning chiqindi gazlaridagi qo'lboshim birikmalari h inson sog'ligi uchun ayniqsa xavfli hisoblanadi atmosferadagi turli zaharli gazlar o'simlik va hayvonlarga ham zarar yetkazadi oltinyugurt gazi ftorli vodorod Ozan-ı Kırmoş'un, Klor-Babuşka ürünlerinin aynı zamanda küçük tasar kursa da var. bölüşü, fosilin kamaşı, fotosintestin tensiyonunun Havunun güçlü ifloslanışı, bazı tihayurların nohut bölüşü de olup gelirler. Artıdan kompleksse, havun ifloslanışı asosiyonu amaçlı sohbet edilmektedir. ifloslanışının geniş boyutlu bir asosiy ifloslovchi birikmalar is gazi azot oksidi, ulevodorodlar aldigidlar va qorg'osh hisoblanadi transport bevosita hayot muhitini ifloslaydi inson organizmida qo'rg'osh va boshqa zaharli konsrogen birikmalarning to'planishiga sabab bo'ladi toshkent samarqand buxoro farg'ona shaharlarida havo ifloslanishining sakson foizdan avtotransport hissasiga to'g'ri keladi Özbekistan'ın başka yerlik şehirlerinde de hava iflaslanışta transferin kısası ortu varmakta. Bunga sabah etçil kuşurgan benzin ve takibdeki odunlu köp bölgen dizil ve kodlısı salyarda da koydalanış sağlamadı. Davran sektörlerdeki otomobillerin gelip koyusu ve sosyal sektördeki otomobillerin kırk koyudan ortalığı 10 yıldan ortalığı koydalanları ve atmosferanın küçülük dostlayıdı. transportda ekologik nazorat talabga to'la javob bermaydi gaz yog'iisidan foydalanadigan avtomobillarning 7% uh, soni bor yo'qni 7% ni tashkil qiladi xolos o'zbekistonda atmosfera havosini tuatiish ustuvor masalalardan hisoblanadi sanoat korxonalarini ekologiyalashtirish muhim ahamiyat kasb etadi havo ifloslanishini kuzatish va nazorat qilish monitoring tizimini takomillashtirish talab etiladi o'zbekistonda atmosferani muhofaza qilish to'g'risidagi qonun bir ming to'qqiz yuz sa'qson oltinchi yil dekabr oyida qabul qilingan qonunga muvofiq atmosferaga salbiy salbiy ta'sir uchun korxonalar tashkilotlar va boshqa muassasalar uchun to'lovlar belgilangan va boshqa majburiyatlar langan belgilangan me'yordan ortiq <laughs> ifloslovchi birikmalarni chiqarish uchun ham to'lovlar <laughs> belgilangan bugungi mavzuimiz mana shulardan iborat <laughs> edi e'tiboringiz uchun rahmat